Bu Ansi Kölü Yevropadagi eng pok ko'l deb qaraladi. Haqiqatan suyning rangi shunchalik suzuk, chiroyli. Ko'lning bu tarafida shundoq chiroyli bog'cha. Assalamu alaikum. Kitap o'qish munbiri avlodlar torbetiga xush keldingiz. Mening ismim Nuriya Rahman. Bugun men Fransiyaning Ansi shahrida. Bu ko'l Ansi ko'li. Bu ko'lning Yevropadagi eng pok ko'l deb danqaba. Ko'limi 27 kvadrat kilometrlar atrofida keladi. Haqiqatanmi bek pokiz, bek chiroyli. Mana shu güzel manzarada Yevropadagi eng pok ko'lning yanida o'ltirib Gulchehra Cho'ng Alam Azizning 40 kecha nomli kitobining eng oxirgi bo'limini o'qib berdi. Xo'sh. Ochiq aslima. Album oldimda ko'zimda liq yosh. Tilimda faryod, dilda tengirqosh. Osmonda bir quyosh o'chdi, dilimda zulmat qo'yniga cho'kdi, ming quyosh. Anam ikkimizning eng ko'ngillik vaqtimiz atdigan ham kashta choy ishkash, paranglish edi. Bir piyola choy bilan nurg'un paranglarni qilatdik. Anam menga ko'pincha gapni udilli demay, nurg'un misol yoki biror hikoyat orqali so'zligash nasihatini boshlaydi. Meni xafa bo'lib qolmasin deb, ko'nglimni oyab, gapni agitib so'zlaydi. Bir kuni anam yaqin o'tadigan bir do'stimning ahvolini so'radi. Yaqinda ko'rishganimni, qilgan ishlarga pushaymon qilganini, boshqalarning so'ziga kirib xato qilganini, onasining gapini anglamaganiga bak pushaymon qilganligini so'zlab berdi. Ota-ona degan bolani xato yo'lga boshlamaydi. Kim bolasini yomon bo'lsin deydi. Ota-onaning beshidan jiq ish o'tkashga, keyin bo'ladigan ishlarni aynakda ko'rganda ko'ra oladi. U do'stingizmi chiroyiga, o'ziga bak ishinib ketdi. Eri yavash, yaxshi bola edi. Ota-onasimi obdan haq edi. Pul topmadan boshqalardek 2 qavatlik uyda o'ltirmadik deb savdo qilib pul topdi. Lekin pul degan o'ziga qul bo'lganlarni har qo'yga soladi. Pul tepib, yana restoran ochaman deb kechasi ishlab, uy bilan eri bilan chatg'a bo'lmay ajrashib ketib o'ltirdi mana, dedi anam. Bu ishda ba'zi do'stlari o't quyruqlik qildi. Pulni sen tepib bersang u xajlaydi, bolangni ichki qilib boqamsan deb so'zlab berib, keyincha u erini yaratmas bo'ldi. Shuning bilan ajrashib ketdi, dedi. Qushlar jinida ovsini buzmaydi qizim. Ajrashib meni kimlar kutib turdi ekan deb o'ylab qolgan bo'lishi mumkin. Ajrash degan do'stlari hozir g'immidi yo'q, o'z uyini tutib yurdi har qachon. O'nkur bo'lsa-mu, uyim yaxshi, eyiq bo'lsa-mu, erim yaxshi deydigan gap bor. Pulim bor degan bilan pul hammaga qodirmi? Inson ashundoq
Naşükürlük qilsa ziyon tortadi. Odam degan-ku mangu qanoat qilmaydi. Siz hargizmi shundoq pulga herisman bo'lmang. O'tirhol turmush eng yaxshi. Odamga xotirjamlik afzal. Haramga borganimda bir ayol yotoqdashim bir ishni so'zlab berdi. Ularning bir qo'shnisi bir qizi bilan ajrashib ketib, qizini bak jafoda beqib cho'ng qildi. Qizimmi mendek baxtsiz bo'lib qolmasin, bu yerda xotinning qadrini qilmaydi deb qizini chet elga yo'qib qildi. Va qizim chet elda rahat yashayotdi deb o'ylab yuribdi. Keyin qizining shu davlatda sarang bo'lib kelib, nervi kasallar doktorxonasida ekanligini anglab, chet elga berib, kuyovlining necha xotini bor odam ekanligi, qizining bu yerda baxxo'rlik tortib, sarang bo'lib qolganligini bilibdi. Arz qilay desa, nega berishini bilmabdi. Tildan, iqtisoddan qiynalibdi. U yerda ko'p xotinlik tuzum qonunliq bo'lgandan keyin hech yerda gapini oqqiza olmabdi. Qizini doktorxonaga yo'qlab borsa, onasini to'nimay, qo'qlab uraman deb yuribdi. Qizining ichinishli holini ko'rib, zodi chidamay, bu davlatda uy xizmatchisi bo'lib, qizini sal yaxshi bo'lsa elib ketaman deb yuribdi. Jinim balam, toshma tushgan yerida aziz. Hamma yerda qozonning qo'liqi to'rt. Hargiz chet elda yashayman deb o'ylama. Mushundaq ishlarni anglasam, necha kun uxlay olmayman. Bir non yesa qo'rsoq to'yidi. Oltindan tosh keysimi, xotirjamlik afzal balam, dedi ana. Nadinmi anglaydigan sen ana? Sağını deb beramdiganda mushundaq gaplarni. Chet elda yashab, utuq qazinayotganlarni nimishqa anglamaydigansan? Endi dunyo bo'lgandan keyin har xil, har yangi odam, har xil turmush bo'ladi. Birsi mushundaq bo'pti, men uydan chiqmay deb o'tirg'ili bo'lamdi. Hamma odamning peshonasida o'ziga xos taqdiri yozilgan bo'ladi. Bir odam bilan o'xshash taqdirda bo'lib qelishi notayin ana. Yo'q ishlarni ham qilib yurmagina, yaxshilikni tiligin ana, dedim sal qo'ylanib. Ana degan ansiraydi balam. Men hamma ishni o'ylayman. Boshqani anglamay, ko'z oldimdagi do'stim Faridaning hayoti-chu. Haras ana, Farida anam ajab johil ayol-ha. Bir umr deganini qilib keldi. Hayotini shundoq paydash bilan o'tkazib atganidan pushaymon qilamdigandi. Qilmamdi. Yaqindan buyon uyga to'la keladigan bo'lib qoldi. O'tgan ishlarni to'la so'zlaydi. Pushaymon qilib yig'laydi. Yolg'izlikdan qo'rqadigan bo'lib qopdi. Demisimi, yolg'izlik bir Allohga xos balam. Ha ana, Farida onamning kashmishini so'zlab bergina, odamga nasihat qilaman demay, dedim kulib. Farida xuddi sizning Mohira do'stingizdek, meningmi kichikimdan billa o'ynab cho'ng bo'lgan do'stim. Umi shundoq johil, romantik qiz edi. Oliy maktabda bir saboqdoshi bilan muhabbatlashibdi. Ikkisi va'dalashib to'y qilamiz deganda, u balani jiroq bir yeziga tushirib etibdi. U chaqda xat aloqa qilish qiyin bo'lg'achqa, xeyli vaqtgacha xabar ola olmabdi. Keyin xat yozishib turibdi. Necha yil o'tib, Farida u balaning qaytib kela olmaydiganligiga ko'zi yetib, xizmatini tashlab, shu bala bor yeziga ketmoqchi bo'lib borsa, u bala shu yezining yezi boshliqining qizi bilan to'y qilibdi. Mush sababdan Farida qilqabdi sarang bo'lib qolgandi. Shuningdan e'tiboran u ruhi chiqib ketgan odamdek bo'lib qoldi. To'y to'g'risida gap qilsak, sarangdek vaqirab urushib ketadi. Hammamiz buni bilgandan keyin bu to'g'riliq zodi gap qilmaydigan bo'ldi. Lekin do'stimiz bo'lgandan keyin bak ko'ngil bo'ladi. Er desa shundoq o'shlik qiladi.
Toy, er haqida gap bo'lsa, o'rnidan turib ketib qoladi. Biz bilanmi ko'rishkili unamaydi. Shuning bilan biz asta-asta uningga bu temada zodi gap qilmadik. Hammamiz bola chaqiliq, navrlik bo'lib ketdi. Farida xizmat deb yuraverdi. Odam degan unchalik jahil bo'lib ketsa bo'lmaydi bolam. Zaman sana baxmasa, sen zamanga baq degan so'z bor. Nadimo ishlar ko'ngildagidek bo'ladigan to'qqizi tal hayot bo'lsin. Hamma ishni mening o'ylaganimdek bo'ladi, mening orzu qilganimdek bo'lishi kerak, mening deganimdek bo'ladi deb taqdir bilan qirishsa, odam hamon ziyon tortadi. Cho'ng yo'l bo'lmasa, kichik yo'lda mengib baqay. Mashina bo'lmasa, piyoda mengib baqay. Ot bo'lmasa, eshak bo'lsa-mu minib baqay demisa, ziyon tortqini tortgan bo'ladi. Farida hammamizdan chiroyli, hammamizdan aqlli, hammamizdan yaxshi o'qigan qiz edi. Yaxshi ko'radigan odamiga butun vujudi bilan aqida qilg'ashqa, men mo shundoq javobga erishishim kerak deb o'ylab, ko'ngildagidek bo'lmagandan keyin hammadan voz kechib, tas qoldi, rohatdek bo'lib ketgili. Shu balaga qiydab to'ymi qilmadi. Mana endi pensiyaga chiqdi. Burun xizmat bilan oldirash yurib, bilinmagan bilan endi pensiyaga chiqib, uydan talog'i chiqmay, yolg'izlikda uy degan uyib yeydi deb to'li o'ylab, uning tegiga yetib bo'lolmay, burunqi hasratlari qayt qo'zg'ilib, kasalchanmi bo'lib qoldi. Bizning uyga kelsa, yana degan gapni yana qilib, ashu boladan og'rinib da yuradi. Muhabbat degan ko'ngilda qolsa, texim go'zal bo'ladi. 40 yil so'zlab charchimiding. Uning esida bormi sen bilamsan? Faqat bir keladigan hayotingni, yoshligingni, eng go'zal vaqtlaringni arzimas odam uchun qurbon qilganing yetmagandek, helimi yana shuni so'zlab og'irib qelavatsan. Bo'ldi, uning gapini qilma. Chiroylik yasinib, ko'ngillik yasha. Sharoiting bo'lgandan keyin chet ellarga sayohatga chiqqin, haramga bor. Endi bu yeshingda bir erning gapini qilib, birsidan og'irnib yursang yarashmaydi, desam. Bechora yig'lab ketdi, dedi onam ko'ngli sal buzilgandek bo'lib. Nemishqami undoq degansan, ona? Bechora Farida onam shu muhabbatni unuta olmagandan keyin seni yaqin ko'rib, seni tushunadi deb tikan. Ijab bir gap qilsan. Bir kuni men bir mundishib tasalli beraymikin, dedi. Hergiz onunga gap qilib yurmang, u bak yoshiradi. Balalaringga demagan deydi. Sizga tarbiya bo'lamdikin deb jalliq misol sifatida so'zlab soldim. Bo'lmasa hergiz demaydim, dedi onam jiddiylashib. Shuncha yillardan beri zodi bilmab ekanman. Men texi to'y qilib ajrashib ketganmikin deb o'ylaydim. Mana endi to'y qilsam bo'pti ekan, kashri yolg'izlikdan qo'rqadigan bo'lib qoldim. Salomatligimmi yaxshi emas. Yolg'iz uyda o'lib qolsammi, eng akimda tanıdigan odam yo'q bo'lib qolarmi deb o'tirdi jinim bolam. Bu dunyoda hech kim murodiga yetgan emas. Kokuk bilan Zaynab visoliga yetgan chog'da bütün oshiqlar murodiga yetarmish degan gap bor. Odam amaliy bo'lgan tuzuk. Yiroqdagi g'uvo narsadan umid kutib, yanada ichilib turgan gul bilan chatqi bo'lmasa, unimi boshqalar cheksiga qisib ketadi. Keyin yiroqdagi g'uvo narsaning hech qimmati yo'q narsa ekanligini bilib, gulning qishig'i kelganda, u allaqachon boshqalarning cheksiga qisilib bo'lgan bo'ladi.
Fursat ketsa, qayt kelmaydi. Fursatni joyida tutib olsa, tutib oldi. Bo'lmasa, mangu xursinib yashaydigan gap bolam. Bir kitobdan undaq bir so'zni o'qigan edim. Odamning qalbida ikki eg'iz uy bor. Birida xushallik, birida qayg'u uxlaydi. Sen xushal bo'lib ketganda bak kulib ketma. Bo'lmasa, xafalikni uyg'otib etsan. Bu dunyoda o'zgarmaydigan nima bor deysan? To'g'ri, ana, mening xotiramda mundaq bir so'z bor. Omad ishingizni chekidi. Siz beparvolik qilib anglamaysiz. Yana chekidi. Yana beparvolik qilib anglamaysiz. Siz kechikib anglab ishingizni ochqiningizda, u allaqachon orqa eshikdan chiqib ketgan bo'ladi. Dedim anamning so'zini tasdiqlab. Anam bilan ashu tariqada so'zlashib, mongdashadi. Anam turmushimdan to'liq vayim yeydi. Do'stlarining gapini, hikoyat, misollarni so'zlagan bo'lib, mening turmushimga dartmalaydi. Meni baxtini tepib, xotirjam yashasa deb o'ylaydi. Amdiki turmushimda meningdan ansirabda yuradigan, baxtimdan vayim yeb uxlamaydigan odam yo'q. Mening uchun so'qidigan o'tliq yurak yo'q. U yer ostiga mangulik ko'mildi. Jenim ana, menga ishongin. Men sening qizing. Hayot menga qaysarlikni, kurash qilishni, azobga bardoshlik berishni o'rgatmoqda. Jenim ana, mana hash-bash degicha texi ko'z yoshlarimni qurimay turib, sendan ayrilg'ili 2 yil bo'ldi. Bu vaqtlarni ko'rsam, sizmi shundoq bulmoqda qiz edingiz. Qo'limga olsam, viliqqida kulib beratdingiz. Yenimdan ayrilmaydigan boshqam ham soyam edingiz deb erkiletib ketardim. Suyimlik ana, biz hammamiz ochiq yig'i bilan bu dunyoga keladiganmiz. Ko'z ichib, bag'ringni mahkam quchoqlab, o'g'iz sutingda eg'iz ochadiganmiz. Ana deb kayningdan o'milab, bolam deb qo'limizdan yetilab cho'ng qildi. Yillar o'tib, shundoq bir kunlar keldiki, sen bizni emas, biz seni yetilab mangdigan bo'ldik. Lekin sen bizni bir yangi uyga boshlab, uylik o'choqlik qilib qo'ygining bilan biz seni yetilab so'g'uq qabriga uzatib qo'ydik. Ana, bugun sen mangan yo'llarda yolg'iz ketib o'tmoqdaman. Seni qanchalik seg'inib o'tganligimni ig'ir qadamlarimdan, hasratlik tiniqlarimdan his qilyapman. Yuragimning har bir so'qishidan ana degan nidoni anglagandek bo'laman. Ruhim osmonida aylanib yurgan mag'rur siymoyingni seg'inaman. Ana, seningdan ayrılgan günden başlap qanat sungan qushdek, yarlangan kiyikdek to'lgandim. Seni izledim. Seni hamma yerdan izledim. Sen pervishligan gullardan izledim. Gullar anangning vujudi bizdek xushbo'y edi, dedi. Ana, seni yerdan so'rasam, yer ko'z yeshimda yuyulib turib, yig'lamag'in, anang mening bag'rimda, dedi. Ana, seningdan ayrilib, ana deganlarning og'ziga, dada deganlarning dadasiga havas bilan qarab, bizning shundoq baxtlik vaqtlarimiz bo'lgan-ha, deb
xursunup yürüpdimiz. Jenim ana, sen olturgan orunlar boş, sen yatkan karavat boş, sen mangan şu yollar boş. Ana, üyümüzün törede olturattın, dastıkınımızın gül edin, turmuşumuzun berkiti edin, hayatımızın mänisi edin. Jığlısak, köz yaşlarımızın sürtettin, bağrınga besip, təsəlli berettin. Xoşal bolsak, tan külettin. Dünyada hem ayalını senindek vafadar, senindek ah köngül dep oyladık. Çünkü köz içip körgenimiz sen mehriban adamız bolğanın üçün edi. Dünyada hem erlerini dadımızda köyümcan dep oyladık. Çünkü köz aldığımızda bizge ülgü bolup yaşığını dadımızda bağrı yumşak, muhabbetlik kalip bolğunu üçün edi ana. Jenim ana, bugün patkan quyaş ätisi çıkkan bilen, bugün kabirge kirgen adam mängü çıkmaydı eken. Burun könglim yerim bolup, seni yetilep, rahmetlik dadamның kabirsiga çıkattım. Dadamdan ayrılıp ziydilengen jürükimge sen melhem bolgan edin. Endi hicran otini kim mi basar? Göz yaşlarımni kim mi sürter ana? Ana, sen bizni 9 ay korsqonda, lekin bir ömür kalbingni kötürüp kelgen kensin. Vahalenki başqalar aldıda egilgen beşimiz, ata ana aldıda egilmeydi eken. Başqalar aldıda eytilgan şerin şeker sözlerini ata anamız aldıda etmaydı ekenmiz. Etqimiz yok emas. Ata anamızны bir ömür üyümüzдің törüde olturdu dep oylap qaladı ekenmiz. Ularның bäkmi yakın arada bizni hasret, nadametli kaldırıp ketidiganligini unutup qaladı ekenmiz. Mana bugün birsi mendin hayatqa düşençi bergen dese mundaq deyman. Özünü yoqtup qoyganlardan neme boldi dep emas, kimlerge işenç qilgan edin dep soragın. Hayat zalim bir ustazdır ki ders bermestin imtihan alıdı deyman. Bu günlerde anam bilen ötken günler köp esimge keledi. Bir günü Qashqar rastisida titrep turgan aciz bir momay kötürüp algan bir dasta gülge közüm düştü. Bu gül qizil gül yoki attir gül emas. Oylılarda, etiz qırlarda içilip qalıdigan sösün, seriq, g'alran güller edi. Momayga qaradim. Momayning vujudi bu yerde uzaq o'ltirganidan bo'lsa kerak titrab atatdi. Yo'q. Onun vujudi muhtaçlıqdan titrab atatdi. Şu haman köz aldımga balılık vaqtlarimda anamның özü terigan rayhon gülni çekisiga qisib elib, mana qarang, gülüm qizim, bu güllar ağacınız ikkinlardakla içilibdi degan holati köz aldımga kelib, özümni zati tutalmadim. Köz çanaqlarim yoshqa to'lgan edi. Derhal berip momayning qo'lidagi va chelakidagi gullarning hammasini elib bag'rimga bosdim. Uni puraganda qildim-yu, lekin öksüp shiqladim. Gülden beşimni kötüre almadım. Köz yaşlarımni başqalarga ko'rsatishni xolamadim. Shu chaqda momayni chin quchoqlab yig'lab olg'im keldi, lekin qila olmadim.
Gülçü momayның hamma güllerini setip aldım. Onu elip udul anamның qabrisiga yol aldım. Bu yollarını bir çağlarda dadam bilen mangan edim. Keyin dadamның qabrisini yo'qlab anam bilen mangdım. Mana bugün her ikisinin qabrisiga yalğız ketip atıman. Miskin qabri taşlarga qarab, yürükim erip ketip atadi. Kündün künge köpeyip atkan qabri taşları mağa ölümni yana esıltip atadi. Muqaddas kitap Kur'an-ı Kerim'de mundaq bir ayet var. Her bir can ölümnün təmini tetigucudur. Dervaqa, hammamiz ölüp ketimiz. Hammamizning qarargohi dal qabri. Hayat, turmuş, muhabbet, balam, xizmetim deb aldırğanımız bilen ameliyatda ahirki dişanımız dal muşiye. Cenim ana, seni tuproqdan emas, qalbimdan izdeyman. Ana bir quyosh, onun tepti hech qachon acizlaşmaydı. Ananın dili ağrısa, zimin titreydi. Ananın közdən yaş axsa, zimin onun üçün köz yeş qılıdı. Onun bir eğiz açıq sözü bizning aql közümüzni açıdı. Anası bar adam qiyirmaydı, deb sen bar çağda özümni kichik baladek his qilgan. Sen bar ko'nglim to'q, yuragim bütün yurgankanman. Sen bar hamma nimam to'liq, kuchga to'lib yashagankanman. Faqat senden ayrılgandala özümning ne kadar yalğız qalğanligimni his qildim. Cenim ana, ayat vaqtında nasihat qilsang, meni kichik balada ko'rdi deb o'ylagankanman. Lekin senin qilgan her bir sözün keyinki hayat yolumda ro'y berginida senin ne kadar aqlliq, ne kadar aldın ko'rarligingni teximi to'liq his qildim. Balaliqimda uyimizde kulki sadası üzülmeydi. Her bir kündün bir xoşallık tepip yaşayalaydık. Toğulgan günni, yeni yılni, heyt bayramlarını xoşal kütüp alatdık. Muhabbetlik çehirlerde güzellik çaqnap duratdı. Ailemizde mehir, muhabbet, illiqliq, qızgın kayfiyat hüküm süretdi. Öyge mehman kelse hoş bulup ketedi. Anam dastıxanğa kempüt, tatlıq dürümlerini çizatdı. Biz dastıxanның yeniğe berip almay, jiraqda turup mehmanlarının paranlarına kulaq salatdık. Paranlarının arasında bizge nasihatler bolatdı. Mehmanlar ketkenden keyin anam kempütlerini derhal tıqıp etdi. Biz näge tıqqanını bilip oğurlap yeydik. Anam bilip qilip kim yedi dep sorsa bir-birimizge döngep zıhadı demeydi. Hazır oylasam bu hayatımdaki en baxtlik, en güzel, en gamsiz çağlarım iken. Şu çağlarını, şu kayfiyatını daim esleyman, daim sevinaman. Şu çağlarda onun bir güzel esleme bolup qalıdığanlıqını, qayt kelmeydiğanlıqını bilmeydiganmiz. Hamma narsa qo'ldan ketgandan keyin sevinidiganmiz. O çağda uyimizni chirog'dek yo'rtib turgan onamiz bor edi. Qiz tug'ilsa dadasiga jannat eshiklari ochiladi. Yotliq bo'lganda erining yerim imoni butun bo'ladi. Ana bo'lganda jannat oyig'i ostida bo'ladi deydi ekanmiz. Ana,
Levent kızdın, anı boldun. Kelin, küyoğul kördün. Momu boldun. Uluq momu boldun. Ailen zoraydı. Lekin sen yaşınıp kalkan edin. Hayatqa çıdamak asan emes. Adem ölümdün korkmaydı. Korkadığını, perzentini mehir muhabbetin juda qilish. Bir adam Tanrıga: "Ey Tanrım, biz insonlarga ölümni tuyuqsiz bermegin, bizni tuyuqsiz elib ketmegin. Bizga oldin xabar berib, ondan elib ketgin" deb nola qipti. Tanrı: "Men sana oldin xabar berdim. Buni bilmedin. Çaşlarınga kirgizdim, ko'zing to'rlashdi, qadaming qisqardi, putung og'ridi, qo'ling qo'lashmadi, u yer bu yering og'ridi. Mushularning hammasi sen uchun berilgan bishorat edi. Buningdan mi aniq belgi beramdin?" degan ekan. Ana, sen qalbimizda bir farishta. Bizning kulkimiz uchun ko'z yeshini yoshira oladigan, g'oyimiz uchun yo'l izlayalaydigan, kelgusimiz uchun jafo chekishdan qo'rqmaydigan, baxtimiz uchun kech kunduz duo qiladigan inson dal sen onamiz. Elveda ana, sen baskan yollardan qizil gullar unsun, qabrang attir gullarga purkansun. En ahırkı bir temiken, çıda yürekim. Çıda yürekim, hasretki çıda. Hicran dağığa, ölmekki çıda. İnsan hayatta ne mi görmeydi? Ni zulüm, sitemni görmekki çıda. Balalıqımda rahmetlik anamның qoluğa çın esilip mağattım. Çoğ bulup mu anamның qoluğa şundaq esilip mangsam, anam: "Qolumga esilip mağıdığan adetiniz zati özgermedi. Men qeçip ketidığandek çın tutisiz. Burun bilmeydim. Endi qeyriganda qolum telip ağrıydigan bolup qaldı" degan edi. Rost deysen ana, muşu adetim zati özgermedi. Turup şu balalıqım esimge kelip qelawatıdı. Uçaqlarda, koçalarda muşundaq mangsaq, sen hemma adamga salam qilib mağattın. Bu anam hemma adamni tonamdıgandu dep qalatdım. Keyinçe tonimisanmu salam qilib mağdığanligini bildim. Onundan keyin tonimisa salam qilib menishning bir fazilat, bir qoida, bir axloq ekanligini bildim. Degan edim anamga. Mana bugun salımı çıraylık, meni yetilep yürüdüğün anam yok. Rahmetlik anam hayatının en ahırkı tınıklarında meni tilg'i elip, endişisini bildiripti. Ah ana, yaş vaqtında hiç kimning halingdan xabar elişiga muhtaç emas edin. Hem halimdan xabar alsiken dep mi o'ylamaydın. Sen qeyrib bizga muhtaç bo'lgan vaqtingda biz xizmat, turmush deb xizmatingda bo'la olmadik. Bizning bu dunyodagi muqaddas burchimizning biri ota-onaning holidan xabar elish ekanligini unutdik. Ana, talay analarga o'xshash bizga muhtaç bo'lib, bizni kech kunduz yenimda tursikan deb arman qilsangmi, yanala rad qilatdim. Chunki sen yanada bizni o'ylayding. Burun sening qilolmaydigan ishing yo'q edi. Ko'zing to'rlashib, put-qo'ling maqdursizlanganiga ko'ngling yerim bo'ladi. O'zingni yaramsizdek his qilatding. Men sizlarga yuk bo'lib qoldim deb bearam bo'latding. Shuncha og'rib tursangmi, bizni ayab
doktorxonada yetishqa qiyriqlik qilib turib olatdim. Aka-achilarim balalari uchun jafo cheksa chidamaydim. Men kuyarman balamga, balam kuyar balasiga deb tursangmi, yanala chidamaydim. Ananing qalbidagi mehr o'tining qilcha so'slamaydiganligini sendan ko'rganman, ana. Ana, çaşlarың, keselden acizlangan cismingni o'ylasam, yürükim ağır. Sen bizni bek qatarga qo'shqicha yoshliqingni, kuch qudratingni, mehr muhabbatingni beg'ishlading. Biz sana nima ish qilib bera oldik? Bizni seg'inib, pinhonda to'kkan yoshlaringni surtib qo'ya oldik. Kechikishga, armonga to'lgan hayot. Shunda qilib 40 kecha anamni aslab, seg'inib oqqan yoshlarimni, anamning mangulik siymasini qog'oz yuziga putib, sal rahatlangandek bo'ldi. Oxirida anamning xotirasidagi yuragimni ezib, meni armonda qo'ygan orzularni xotima sifatida yezib qoldirdim. Chunki bu yolg'iz mening anamningla emas, talay analarning yurak so'zi. Talay analarning balalarga deyolmaydigan yurak so'zlari. Ular deyalaydi, lekin balalarining ko'nglini ayab, bo'g'ziga kelgan so'zlarni yana yutib etadi. Yolg'iz o'ltirib yosh to'kidi-yu, lekin balalarning oldida chiroyiga kulki yugurtib, hech nimani chandirmaydi. Buni faqat ona balalarga qila oladi. Bu go'zal yolg'onchilik faqat farzand xo'shalligi uchunla yarashadigan ona mehri. Jenim balalarim, bir chaqlarda menmu sizlardek anamga erkilab o'ynaydigan bir sabiy qiz edim. Rahmatlik anamga, qo'rchiqimga kiyim tikib ber ana deb xop qilsam, qoldirmasangiz shu balani mu boqsiz qizim deydi. Anam degandek, mana bugun 5 balaga ana bo'ldim. Anam jingniga yip o'tkazolmay, menga o'tkazib bering desa, kuylatdim. Mana bugun men sizlarga bu talabni qo'yibotdim. Bu hayot shundoq davomlashadi ekan, bolalarim. Mana bugun sizlar mening ko'nglimni tushunmay, mo'nglanib qolgan vaqtlarimda ayni chaqda menmi onamning ko'nglini tushunmay, uni ranjitib qo'ygan ekanman deb o'yladim. Bichora onam. Uchoq beshida o'tga qarab, uzoqdan uzoq xiyol surib o'tirib ketsa, nimaga buncha jimib ketadigandu deb o'ylab ekanman. Bugungi kunda mening derazadan jiroqlarga soatlab qarab o'tirib ketishimdi. Balalarimdan muhabbat tilab mo'nglanib qelishimdi. Bichora onam, ajabmi qalbingga kirolmabdi ekanman deb o'ksiyman. Bu dunyo shundoq bir-birimizni tushunmay, bir-birimizga tenishmay o'tib ketadigan dunyo ekan. Jenim balalarim, men yashinib qoldim. Qadimimning qisqarishi, chochlarimdagi oqlar, ko'zimning to'rlishishi bizga berilgan jonning omonat ekanligini eskartib qo'yibdi. Sizlarni o'ylasam, sizlarning ayrilishni o'ylasam, putumning uchidan taralgan ochiq bir yosh meni qiynab, ko'zimdan etilib chiqadi. Salomatligimning chekinayotganligi menga ayon. Har kuni o'zimni tinchab qo'paman. Quyoshni ko'rishni, sizlarni ko'rishni eng cho'ng baxtim deb bilaman. Gohida mag'dursiz bo'lib qoladigan putumni tasdi yo'tkab mang'inimda
yana sizlarni o'ylab qolaman. Sizlarning andilatin qadaminglar chiqqanda o'ri turg'izib, sal yerida kamputni tutib turib, "Qani balam, tatta qilib mang'idi mana" deb qo'limdagi kamputga qiziqtirib, yo'tkigan qadaminglar uchun bag'rimga besib, xo'shal kulgan chog'larimni eslab, bugun mening minishimning shu chog'dagi sizlardek tas bo'lib qilayotganidan hayron qolaman. Kelin qizim dasturxonni yig'ishtirib elib manganda sizlarning kichik vaqtinglar ixtiyorsiz ko'z oldimga keladi. Sizlar o'zinglar tamoq yeyolmaydinglar. Qachini ko'tirib keyninglardan tamoq yegiziman deb yuratdim. Ana mushuk yavolaman deydi, ana osmonda aeroplan uchib o'tadi. Qani balam og'zini yo'g'ani ochadi, dadasi yavolaman deydi deb bir piyola tamoqni yegizish uchun demagan so'zlarim qolmaydi. U chaqda tishinglar yo'q edi. Tamoqni yumshoq chaynab, shuncha shirin tamoqni gelimdan o'tkazib etmay, og'zinglarga salatdim. Sizlar tamoq yesanglar, men jegandek xo'sh bo'latdim. Mana bugun mening tishim yo'q. Balalarim yumshoqroq tamoq etgan, chaynamayroq yutsam deb o'ylaydigan bo'lib qoldim. Lekin ko'nglingizni oyab shu talabni deyolmaydim. Balalarim, ko'zim to'rlashdi. Quluqim eg'irlashdi. Ba'zida anglay olmagan so'zlarimni qayt so'rayman. Buningga terikmanglar. Sizlar kichik vaqtinglarda ana bu nima? Bu nimishqa mundaq, nimishqa undaq deb to'xtamay savol so'raydinglar. Men erinmay javob beratdim. Mana bugun men sizlarning shu kichik vaqtinglardagidek qaytilab savol so'raydigan bo'lib qoldim. Ba'zida hozir so'ragan savolni yana so'rab qolaman. Agar shunda qilsam, ranjimanglar bolalarim. Mendan shafqatinglarni ayamanglar. Bolalaringlar o'ynayotgan narsalarni nima ekan deb so'rasam, meni hech nimani bilmaydi deb kulmanglar bolalarim. Sizlar shu so'zni kulib deganinglar bilan yuragimga tig'dak sanjiladi. O'g'in tamtirab mang'almagan chog'larimda qo'llarimni mahkam tutib yetilab meninglar bolalarim. Sizlarni shundoq yetilab o'rganganman. Bu qo'llaringlarni seg'inadi. Qo'limni tutgan qo'llaringlardan yuraginglarni sezalayman. Balalarim, paydin-pay qo'ruq basadigan, titraydigan bu qo'llarim sizlarning qo'llaringlarga bakmi muhtoj bo'ladi. Kichik chog'laringlarda sizlarni yaxshi tarbiyada cho'ng bo'lsin, tarbiya ko'rgan bolalardan bo'lsin deb ko'p tanbehlarni beratdim. Xato qilgan ishinglarni yana takrorlamasin deb qattiqroqmi so'zlaydim. Lekin men qeyrig'anda xato qilsam, undaq tanbeh bermanglar bolalarim. Mening yana cho'ng bo'lishim yo'q. Odam yashangan sari dili sunuq ham nozik bo'lib qoladi ekan. Sizlarning tarbiyanglar qattiqroq ovozinglarni ko'tara olmaydi ekan. Menga qattiq so'zlamanglar jinim bolalarim. Sizlar tug'ilganda men o'zimni dunyodagi eng baxtli ayol deb bilgan edim. U chaqdagi xo'shalligimni til bilan tasvirlab bera olmayman. Sizlar tug'ilgandan tortib sizlardan zotila ayrilmadim. Quchqimda, bag'rimda qo'limni mahkam tutib, yenimda yurdinglar. O'qishga manganda, xizmatda do'stlaringlar bilan birga yurgandimi?
yürüküm sizlar bilan ketgan. Xiyolim ham yürüküm sizlar bilan billa edi. Jenim balalarim, mening kech kunduz tilaydiganim sizlar dunyoga kelgan chaqda yeninglarda bo'lganmi? Menmi bu dunyodan ketgan chaqda sizlarmi yenimda bo'linglar. Sizlarga qancha qiymasammi, ayrilishga chidamasammi, hamon bir kuni sizlarni dog'da qo'yib ketaman. Sizlar dunyoga kelganda sizlar yig'lab, men kulgan edim. Endi meni sizlar yig'lab turib uzitib qo'yasizlar. Mana bu anamning ham analarning yurak so'zi. Analarning balalarga degisi bor, lekin deyolmaydigan yurak so'zi. Biz tamamen anlaya alaydigan, lekin anglashqa vaqtimiz chiqmaydigan qalb so'zlari. Biz hamon anglaydigan, lekin kechikib anglaydigan, hasrat, o'kinish, pushaymon yoshlarini iqitib turib anglaydigan yurak so'zlari. Yürüküm hasratda puchulanmoqda, kuyib kul bo'lmoqda. Yürüküm bu kunlarga chidig'in. Men yana yashashim kerak. Anamning armonlarini aqlashim kerak. Bu yo'llarni onasiz besishimga kuch, qudrat kerak. Chidig'in yürüküm, chida. Seningda anamning nurg'un armonlari bor. Onu amalga oshirishim kerak. Chidig'in yürüküm. Meni ateşlik, mehr muhabbet bilen, imanlık, insaf, diyanetli qilib tarbiyalab qatarga qo'shgan. Ömür palampeyining 69-bosqichida manga yana talay arzu armonlarini qoldirib ko'z yumgan suyimlik anam Gülayim hacimni seg'inish va aslash ilkida ixtiyorsiz qalamni qo'limga elib, aslimallarim, xotiralarim, cho'nqur xiyollarimni qog'oz yuziga tushirdim. Ehtimol bu orqali o'zimga tasalli izlagandiman. Ehtimol onamning xotiramdagi obrazini texmi chaqnatish xiyolida bo'lganda. Yozmamdagi nadomatli qurlarni o'qigan har kim onasini esiga elib, telefon nomerini bassa, balalarni seg'inib, ishikka, telefonga talmirib o'ltirgan ashu onalarga farzandlik ko'nglini bildirsa, az to'la tasalliga erishib qolsam ajab emas. 2014-yili 23-noyabr. Mana shunda qilib Gulchehra Cho'ng Alam Azizning 40 kecha nomli bu kitobini tamomladik. O'zim arzu qilganimdek bu asarni suv bo'ylarida, ya'ni dengiz bo'yida, ko'l bo'yida, daryo bo'ylarida o'qib berishni arzu qilgandim. Arzuyimga yetganimdan ham bek xursandman, chunki mening rahmatlik opam suvni bek yaxshi ko'radi. Yana bir tarafdan suv dunyodagi eng pok narsa, eng pokiz narsa deb qaraladi. Rahmetlik analarımızın o dünyalığı nurla içinde olsun.
hayat yaşayatkan analarımızın her bir günü hatırjamlik, şadımanlık içinde ötüşünü hem çin dilimden tilayman. Maqul emse ahırda biraz köngünlağa aram bəxş etiş məqsidi ötkende Şevsariyanınki Stok Orna degen tağlıq kentigi bağan vaxtidiki naiti çıraylı, güzel mənzirlərdən ozurunlağı sunumu. Maqul emse keler qitimliq kitap okuş programımızda görüşeyli. Kitapqa naiti herisməllik bilen başdan axır diqqət bəgən müştərilərimizə həm çin dilimdən rəhmət eytimin. Maqul emse xeyir xoş, aman bolaylı. Stok Orna 2190 metr egizlik. Assalamu alaikum. Kitap okuş berimizning aziz müşterileri. Bugün huzurunlağı sunduğan manzara Şevsariyanın nemis tili rayonidagi Stok Orna deydigan bir tağlıq kent. Bu tağlıq kentga tünögün kelgan toq, ammo havo bundaq yaxshi emasdi. Nayt tumanliq, hech yani ko'ngil bo'lmaydi. Ammo uning o'ziga xos bir xil odamni jalb qiladigan taraflari bor. Bu atrofdagi ko'llar naytmi ko'p ham bakla chiroyli. Tağları ancha egiz bo'lmasimi, lekin shu manzirlar odamni ajoyib bir hayron va has qildi. Masalan, ko'rib atgan mavi cho'qqalar odatda 4000 metrdan egizlikdagi cho'qqalar. Jungfrau deydi. Men buni sahib Jamal cho'qqisi deyman, 4100 metrdan oshadi degandek ha. Nayta danlıq cho'qqalar Şevsariyaning alt tog' tizimlaridagi cho'qqalarni beshimizni ko'tarmay tang tuz holatda cho'qqalarni tomosha qilish haqiqatan bir baxt. Shaxsan men shundaq deb o'ylayman. Aytimi güzel, aytimi güzel. Wow. Albatta, o'z ko'z bilan ko'rganda bu manzaralar yana boshqacha. Aytdi diqqat qilib yurishga to'g'ri keladi. O tarafga o'tib tun deydigan ko'l degandek atrofdagi manzaralarni biroz o'zingizlarga sunay. Yerde mavi ikki ko'l nayt aniq ko'rindi ekan. Cho'qqisida odamlar mingib yetibdi. Ko'ristalamdan. Mana. Wow, ajoyib Botir Xaqjumov.
keley dep kaldık. İçeride kalın. Ana boyundaki kan var aşağıda. Gele. Ahir geldin mi yenimge? He? Hecep mi çıraylık gensene? Hecep mi çıraylık gensene? Aycan. Mayıp tutuşlarını. Allah. Oy. Oy kandak kılay. Oy kandak kılay. Wah. Alamet yap koyduk insan bu. He? Yemse. Yememse bu ne? Yemem dikense. Taşlap gerek. Hayır hoş kıyaş. Zamanevi Kazak öyleri. Dağın havası, tenin davası. Meğer bir önkür vakit peki. Usun emez gelik. Güzellikni. Kitap oquşman berimizning hürmetlik müşterileri. Şunun bilen Shvetsariyaning Stop o'rni degan bu kichik tog'liq kentidagi 3 kunlik
ziyoratimiz tamamlandı. Bu 3 gün davomida o'zim yaxshi ko'rgan chiroyli manzillardan tanlab huzuringlarga suna olganligimdan to'liq xursandman. Yoqtirgan bo'lishinglarni tilayman. Shuning bilan birga yana Gulchehra Cho'ng Alam Azizning 40 kecha nomli kitobini mana shunday go'zal manzillarda oxirlashtirdim. Hayot xuddi bir aynak. Onunğa kulib baxsang, u sana kulib qaraydi. Hayotda har birimiz o'z qimmatimiz bilan hayotni suyib yashaylik. Xo'sh, amsa kelar qitimliq kitob o'qish programmamizni ko'rishaylik. Xayr, xo'sh.